Kim? Abdurahmon Chirmoy. Qo'llarim ishlashadi. Buni olib qo'yib qo'yaman, a? To'xtang, to'xtang, okey. Ko'rsating, mana bu ukami nonlari, mana nonlari. Pitsa qilib qo'ymasangiz bo'ldi oxirida. Qarab tur. Manga yoqish kerak u. Shunaqa keshuv qing'ir chiqadi. Chiqsa halok u. Yani tushib ketishi bor olovni ustiga. Bunaqa необычный shartlarni qayerdan topaman? A? Ustaga olovni balandroq qilib bermaysizmi? Shunaqa? Mana bitta tura olmaysan o'zing. Men turmayman ha. Yo'q, men уже tuklarim kuyapti. Voy, voy. Chalpak chiqib ketdi non. Vo. Aka, qilgan naqshingizni bitta ko'rsating menga naqshingizni. Yo'q, Hop. Hop, hoppa. Voy, mana. Yopishdi. O'xshadi. Qani? Qayerqa tushdi u? Qayerqa tushdi? Tushdi, non tushdi, non tushdi. Qani? Mana shu turibdi. Mana, mana, mana eshigida turibdi mana. Mana. Ha, nima qilay hozir? Shoshib qolamiz. Ha, ha. Hozir mana shuni men yana uraman. Qani qayerga ko'rdingiz? Bitta ko'ring, cho'ti ustiga urib qo'ydingiz-da. Oy, basharani qizdirib yuboryapti-yu. Nimani hisobiga tushib ketgani ham tushuntirib bera olmayman. Udardan tashqari ushlab turish kerak ekan 1-2 sekund. Men usholmadim. Issig'a. Ha, issiq. Hozir 1 minutdan keyin yulaman. Qaymoq bilan shu yerda o'zida tiqasan. Men shu shouga chiqqanimda shunaqa maza qilaman. Ana Toshkentda abu ukamga qildira olmagan ishlarimni qildirib olaman-da. Mani nonlarim qizaryapti. San mani dardim. Menga qiziq bo'lyapti nonlar qanaqa chiqishi. Men mana shu odamlardan so'raymiz. Mana shu nonni yeb bo'ladimi deyman. Agar hamma ha desa keyin hisobga o'tadi. Yo'qmasa yana qaytadan yopasiz. Qani, qani, u. I? Mana usta yetsinlar. Yesa bo'ladimi bu nonni? Endi videoga olib bering, men maza qilib yeb olay. Bu men uchun yopildimi? Bo'ldi. Men uchun xizmat qildingizmi? Bo'ldi. Ha, issiq u. Oh, Voy, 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 voy. To'g'risini ayt. Hisob. Bajardik. Usta, sizga rahmat. Men o'zimga ishonardim. Bilasizlarmi nimaga? Chunki onam har doim aytadilar, o'g'lim sen nima ish qilsang ham hammasini o'xshatasan deydilar. Gap yo'q. Yaxshimi? Zo'r.